Sodiqov Dilshod Abdurahmonovich 1973 yilda Andijon viloyatining Shahrixon tumanida tug'ilgan. Sodiqov Dilshod 2014 yilda Ukraina Respublikasining Donetsk shahriga mavsumiy ishlash maqsadida borib, u yerda xalqaro terroristik tashkilot a'zolarining ta'siriga tushgan va yashirin jamoatlarda ishtirok etgan. 2016 yilda Suriyaning Idlib shahridagi Imom Buxoriy katibasi xalqaro terroristik tashkiloti tarkibiga borib qo'shilib, jangovar tayyorgarlikdan o'tgan. Hozirda OSCAT, ya'ni O'zbekiston madaniy ta'lim va birdamlik uyushmasi ro'yxatidan o'tgan holda Turkiyada Sodiq Samarqandiyga shaxsiy tansoqchi bo'lib ishlab kelmoqda. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Sodiqov Dilshodga nisbatan 2009 yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 223 moddasi 2 qismi hamda 244 prim 2 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Shu o'rinda chet davlatlarda yurgan barcha yurtdoshlarimizni turli uyushma va birlashmalarga qo'shilib qolishlaridan ogohlikka chaqiramiz.